Manga o'xshab makaronni mensimaydiganlar diqqatiga, avvalo makaronga juda ham ko'p suv sovorishingiz kerak emas, chunki makaron pilchillab qolishi mumkin. Avvalo 4 ta yoki 5 ta piyozni yarim oy shaklida to'g'rab olasiz. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Men ham 4 ta dona kartoshkani yarim oy shaklida qalinroq qilib to'g'rab oldim, chunki kartoshka juda tez pishadi. Manda qiyma go'shti bo'lgani uchun piyozdan keyin kartoshkani solib qovurib oldim, keyin qiymani soldim. Agar sizlarda qiyma emas go'sht bo'lsa, piyozdan keyin birinchi go'sht solib qovurib olasizlar. Orada shunaqa chesnok qizartiradigan va albatta lavrovoy list soling. Tabga ko'ra albatta tuz solinadi. Barcha mahsulotlarni qovurib bo'lganimizdan keyin ozgina suv solib, olovni pasaytiramiz. Makaron pishirishdagi asosiy qoidalar: suvni avvaldan qaynatib oling, 2 choy qoshiq tuz qo'shdim va birozgina yog' makaronni yopishmasligiga yordam beradi. Makaron pishgandan keyin ham sardagi bilan aralashtirib 10-12 daqiqa atrofida past olovda dimlab qo'yishni unutmang. Albatta tayyorlab ko'ring, obuna bo'lishni unutmanglar.